Xullas, jigarlar, bu joy торговка deb ataladi. Qarshida telefon bozori центр i mana shu joy. Xullas, qo'limda Neo Line 77 легендарный radar. Короче, buni прошивка qildirishim kerak. O'shaning uchun hozir bu торговка ga keldim bugun. Ichkarida telefon bozorlar bor, sizlarga ko'rsataman qanaqa iPhone, iPhone, Nokia, Nokia, короче. Ustaxona. Mana telefonlarni turi bilan bor. Xohlasangiz kredit, xohlasangiz наличка. Mana shunaqa tema. Xullas, mana shunaqa joy deganlar. Jigarlar, mana narsalarni turi bilan bor. Nima kerak bo'lsa hammasi bor.